Yo, hamma salom, sizlar bilan men Azbek Kredman. Bugungi videomizda Dil Safarov bilan duel o'yin bo'ladi. Xo'sh, salom do'stlar, sizlar bilan Dil Safarovman. Xo'sh do'stlar, bu videomizda biz sizlar bilan shu Azbek Kredman bilan uzoq kutilgan o'yin ikkinchi qismini olishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'sh, ko'rib turganingizdek tarkiblar yangilangan darajada menda. Xo'sh, akkauntim ham 56 lik bo'ldi. Sizlarga buni aytib qo'ymoqchiman. Dream Point'im ham 122.881 donagina bo'libdi do'stlar. Mana bir gapni aytib o'tadigan bo'lsam, Sabitaga yutdim do'stlar, lekin undan afsuski hech biri tushmadi. World Cup winnerlardan atigi mana bu Hyulman tushdi va uni sotib yubordim do'stlar. Xo'sh, Azbek gapirsang bo'ladi sen ham endi. Agar gaping bo'lsa. Akkaunt tayyor o'ynaylik. Bo'ldimi hozir? 1 2 3 do'stlar, bir yomon xabarimiz bor. Telegram kanalimga yozib qo'yganman buni. Azbek Create kanali, ya'ni biz ikkalamiz ochgan Legend X2 kanalimiz bug bo'lib ketdi do'stlar. Bug bo'lib ketdi. Uni qaytarishga iloji boricha va'da bermaymiz, lekin qaytarishga harakat qilamiz. Menimcha uning iloji yo'q, sababi o'zini taniganlar bo'lsa kerak. Azbek Create degan eski akkauntim bo'lgan. O'sha akkaunt ham shunday bug bo'lib ketgan. Hozir nimaga error beryapti? Hozir men Wi-Fi dedim, internet tarmog'iga o'tib oldim. Endi bo'lsa kerak. Qani endi bosib ko'raylikchi. 1 2 3. Endi ulanishi kerak, chunki ikkalamiz ham internetdamiz. Nimaga error beryapti, tushunmadim. O'rtacha hozir. Do'stlar, mana ulandi. Mana hozir ikkalamiz ham internetga edik, ulab oldik. Xo'sh, o'zi Azbek Create ham omad tilab qolamiz. Qani bo'lsa o'yin men boshlaymiz ekan, men boshlayman ekan. Internet sal qotyapti do'stlar, ekranda o'zingizda ham ko'rinadi bu. Qotyapti. Kimga zarba edi bu? Shu qotgandan keyin shuda. Do'stlar, mana hozir internet juda qotyapti menda. Afsuski hammada juda katta xato bo'lyapti. Mana menda ham qizil Wi-Fi chiqyapti. Ay. Nimagadir internet qotyapti. Menimcha 2 marta o'ynasak kerak. Hozir o'yinda tugatib qo'ysa bo'ladimi? Chiqib ketsam. Yo'q, unaqasi ketmaydi. Internetda juda katta qotishi bo'ladi sizda ham. Mana bu yerda Azbek Create gol urib ketmoqda. Mayli, xo'p, yaxshi. Nuno Mendes. Shu internetdan bir ikkalamiz Wi-Fi ga o'tib olsak bo'lardi shekilli. Out bizdan ekan, bizni foydamizga. Hakimi yana internet qotishi sababli to'xtab qolyapti o'yinchilarimiz va zarba ham uncha aniq bormayapti va hisob tenglashmoqda do'stlar. Erling Haaland. Hozir turli xil sabablarga ko'ra o'yinni ozgincha to'xtatib turdik. Azbek Create ham o'zini shaxsiy, ya'ni asosiy o'yinchilarini tushirdi. Williams Junior. Omadli bola endi tushirib qo'ygan endi. Markoli. Omadli emas. Omadin haqi sababi oldindan bilishmagan-ku. To'g'rimi? Random uslubda tushgan. Haaland bu vaziyatda Haaland endi voy ichkariga 1-1 bilan yakunlanmoqda. Birinchi taym ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Biz bu yerda charchagan futbolchilar uncha yo'q bu yerda. O'yinni boshlayveramiz. Bruno Fernandes, bu yerda Nuno Mendes bilan Mbappe dueli. Ikkalasi biri Portugaliya, biri Fransiyalik. Pas. Haaland. Kimga pas edi bu? Yamalga o'tmadi.
Yamal endi Haaland sal ichkariroqga o'tsa bo'lardi. Comeback do'stlar. Va nihoyat bu yerda Haaland qaytmoqda. Bizda salgina yana internet qotyapti. Mana ko'rib turganingizdek bu yerda. Yaxshi, ancha kuchayish bor ekan. Do'stlar, bundan keyingi o'yin videomizda Muhammad bilan o'ynamoqchiman do'stlar. Muhammad bilan o'ynab ko'rmoqchiman. O'zi asli hozir birinchi Muhammad bilan o'ynashim kerak edi, lekin telefonni ko'tarmasligi, shunaqalarga qarshi bo'lganligi uchun bu yerda salgina chalib qo'yibmiz. Shuning uchun Azbek Kretta bilan o'ynab qola qoldim do'stlar. Ofsaydmi? Yo'q. Afsuski yo'q. Vay, Desilli. Voy, bu yerda. Yaxshi. Yana internet qotyapti menda. Afsus va o'tdi. Yaxshi. Boshida hazillashibganim yo'q. O'ta olmayman deb o'ylagandim. Voy. Chilini full bu yerda. Chilini full karta. Chilinisi full. Shuning uchun ko'rib turganingizdek tezligi, tekling ham to'pni olib qo'yishligi ham ancha zo'r. Bundan 4 dan 100 chiqarganman. 4 yoki 3 deydi. 3-1 do'stlar. Hakimi. Bu yerda bir gol tomosha qilib olsak, boshni orqa tarafi bilan urgan ekan bu yerda Hakimi. O'zi Kylian Mbappe hayotda ham boshda orqa qismi bilan urolmagan, sababi urganda ham boshida chayqashlar bo'lgan. Yo'q, bu yerda Mbappe emas, Hakimi urdi. Hakimi edi. Hakimi deb chiqdi-ku. Mana Sorlot, Irvine va Teke Fusa Kubo tushmoqda bu yerda. Internet qochish sababli Ashraf Hakimi boshma urgan gollarini uncha ham ko'pini ko'rmaganman. Sababi kamdan kam muxlislar emasman. Kamdan kam ko'rganman. PSG o'yinlarini ham final bo'lsa yoki yarim final bo'lsa ko'rardim. Lekin asosiy muxlisman deb aytolmayman PSJni. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek yana internet qotmoqda menda. Xo'sh do'stlar, o'yin ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Bugungi o'yinda Brundel va yana 3-1 hisobida mag'lub qildim. Xo'sh do'stlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bundan keyingi videomiz nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring. Ko'p ehtimol shu Muhammad bilan o'ynash yoki qandaydir mavzuda chiqarib qolamiz do'stlar. Uni Telegram kanalimiz va YouTube kanalimiz postida joylab boramiz do'stlar. Xo'sh, Azbek Kretta kanaliga ham obuna bo'ling. Biz Legend X2 kanalini qaytarishga harakat qilamiz. Xo'sh, mana bu yerda hozir kanal akkauntimni bir tekshirib olaman. Kommentariyaga tashib qo'yasizmi? Aha. O'zimning akkauntimni. Videoga like bosib qo'yinglar do'stlar, kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar do'stlar.